Bugundan boshlab mana shu sani uying. Hazillashyapsizmi, aka? Bizani davrimizda kayf qilib yashayman deb o'ylamiding. Bu yog'iga mana shu yerda mehnat qilib, o'zingni peshona teringga pul topasan. Men hozir tushunmayapman. Nimaga menga bunaqa gaplar gapiryapsiz, chaqirib olib? Tushuntirib berish kerakmi senga? Yosh bola deb o'ylayapsanmi? Bilaman qayerda qanaqa bo'q yeb yurganingni. Chiqarma bundoq hamma narsangni. Chiqar deyapman man senga. Sizlarsiz ham kunim o'tadi. O'sha bergan pulingiz, mana o'sha mashinangiz, Telefonni ham ol bu yoqqa. Telefon ham sizga. Bo'ldimi? Allo, Bobur aka. Kelyapsizmi? Hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? Shu narsa kerak emas edi-da. O'zim ham eplay olaman hammasini. Shart emas. Kerak emas sizlarni mol dunyoga. Bu yoqqa kelma bundoq. Hammasini o'zim qilaman. Bu yoqqa dedim man senga. Bugundan boshlab mana shu sani uying. O'zingni peshona teringga pul topasan. Hammasini o'zim qilaman. Endi xo'jayin bola hali yoshda. Ularga qarab turmasa bo'lmaydi. Amboli xo'jayinni jiyanimi? He, Guruchchilik qilyaptim. ko'p gapirma, olib chiq. Ye, Bobur. Ye, Bormisan o'rtoq? O'rtoq, Charchamayapsan? Bir haftadan beri yo'qsan, tinchlikmi, nima bo'ldi? Amakim hamma narsani bilib qoldilar. Nimani bilib qoldilar o'rtoq? Shu kayf qilib yurishimizni. Qizlarni. Yo'q, E menga qara, prostoy telefoning bormi sani? yo'q o'rtoq, telefonim umuman. Ha yo'q. Yurishing ham bichlariga o'xshab qolibdi o'rtoq. Tushunmadim, nima deding? Qani karr karr qilib yurganlaring, telefoning, mashining. Amaking bilib qoldilar de, to'g'rimi? Olib qo'ydilarmi hamma narsangni, erkatoy? Va menga qara. Shu pulga sen ham kayf qilgansan. Nima sen tuzini yeb tuzlig'iga tupuradigan bolamisan shunaqa? Kayf qilgan bo'lsam, o'sha paytda kayf qilganman. U paytlar o'tdi ketdi. San sinding, tushundingmi? Mana bu qo'lingni ham olgin. Charchadim. Sobir.